Farhod aka, Instagramda implant qo'ydirish bo'yicha aksiya ko'rib qoldim. Sizdan ancha arzon ekan. Nima deysiz? Bosib olaymi aka? O'zi aksiyalar yomon narsa emas, agar to'g'ri ishlatilsa. Lekin hozir gap bu haqda emas. Yaxshisi buni bir osh misoli tushuntirib beraman. Osh bo'lish uchun guruchni o'zi yetarli emas. Uning uchun tajribali oshpaz, kerakli masalliqni kerakli joyda solish va eng muhimi ijobiy va yaxshi natijalar. Mana shular hammasi natijani beradi. Sen implantatsiya uchun emas, balki muammoni hal qilish uchun kelyapsan. Bu esa ikkita har xil narsa. Lekin senga bu narsalar qiziq emas. Yaxshisi sen maza qiladigan gapni gapiraman. Xo'p qara. U ham temir, bu ham temir. Ikkalasi ham temir bo'lsa, nima qilasan ko'p pul to'lab? O'zi umuman nima implant qo'ydirmoqchisan? Bitta chin yo'q bo'lsa bo'pti-da. Yo'q, ikkita. Temboli ikkita. 30 ta chin bor-ku yana. Puling ham yoningga qoladi.